Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bugun 22 mart 2023 yil Qo'shko'pir avtosalonidan navbatdagi Cobalt mashinamiz sotildi. Mashinamiz 2022 yilda ishlab chiqarilgan, 5000 km halol yurgan, probegi tekshirtiraverasiz. Probegi qaytgan bo'lsa, boshqa chipi bo'lsa, kelib almashtirib ketishingiz mumkin. Mashinamizning bahosi 150 million so'm bo'ldi. Naq pul avarildi Qo'shko'pira. Chep, xayrini ko'ring, nasibatga. Izi bundan ham ulug' mashinalar bilan kelgan.